yangi mahsulot qo'shishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun yonaynadan mahsulot yaratish tugmasini bosib kiramiz. Yuqori qismda kategoriya bor, masalan, oshxona buyumlari, pishiriq anjomlari. Masalan, biz oshxona uchun ajratilgan tovarlarimiz bo'lsa, uni kategoriya va turini tanlab olamiz. Va bu yerda boshqa kategoriyalar ham bor, masalan, tibbiyot anjomlari, qishloq xo'jalik. Bu yerga esa o'sha mahsulotimizni nomini yozamiz. Masalan, qoshiq deb yozamiz. Qoshiq deb yozdik. Bu yerga biz narxini yozamiz. Demak, shakar narxi 5000 so'mdan. Bu yerga minimalniy narxni yozamiz. Masalan, 3500 so'mdan. Ya'ni 3500 so'mdan arzonga sotmasligimiz kerak. Bu yerga optimga qanchadan beramiz, buni yozamiz. Bu yerga esa bir qilib qo'yib qo'ysak ham bo'laveradi. Bu yerga mahsulotimiz haqida izoh yozsak bo'ladi. Masalan, katta sariq deymiz. Shunaqa qolgan mana shu turidan farqlanib turishi uchun mahsulotimiz haqida biroz ma'lumot yozib qo'ysak bo'ladi. Saqlash bosish orqali biz saqlaymiz. Endi ro'yxatga qaytsak, mana oshxona buyumlari orasida pishiriq anjomlari, bizni qoshiq qo'shildi, katta sariq. Endi omborxonaga mahsulot qo'shishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun ombor joyiga bosamiz. Bu yerga tovarning soni, masalan, 20 ta, narxi 2000 so'mdan, ya'ni biz necha puldan olgan bo'lsak, o'sha narxni yozamiz. Loti, o'sha qadoqni loti bo'ladi yoki o'zlaridan ham lot qo'ysalar ham bo'ladi. O'sha lotni belgisini yozamiz. Yaroqlilik muddati va saqlash. Ombor tugmasini bossalar ham saqlanadi. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu bizning ombor bo'limimiz va qoshiq bizda 20 ta. Sariq holatda turibdi. Buni shu dasturning o'zi o'rtacha holatda sariq rangda beryapti.